Ozgina qolganda bir odam ot jilovini ushadi, hech kim boshqa odam uni ko'rmayapti. Kimsan, qoch dedi. Azroilman dedi. Jannatingni ko'rolmaysan. Umring tugadi. Tamomsan. Man shuncha yil qurdirdim, butun xazinamni ishlattirib, bir marta ko'rib keyin jonimni ol, yo'q. Shu otdan yerga tushasan, joning chiqadi. Shuncha xizmatkorlar u bu desin, ot o'zidan o'zi bir sakruvdi, otdan yiqildi, o'ldi, og'zidan qoni kelib. Banda bunaqa podsholar ham ko'p o'tgan. Unaqa odamlar ham ko'p o'tgan, yig'ib, ota onadan qizg'anib, bolalaridan qizg'anib, qo'shnisidan qizg'anib, okajonim ozroq yordam ber desa, bor yo'qol deb yordam bermay,